Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi matematika darsiga tayyormisiz? Juda yaxshi. Bugun sizlar bilan yangi bobni boshlaymiz. Ya'ni sonlarni bo'lish bobini o'rganamiz. Keling, avval bolajonlar, teng guruhlarga bo'lish mavzusini o'rganishdan avval o'tilgan darsda berilgan jadvalni to'ldiring deyilgan topshiriq berilgan edi. Mana shuni tekshirib olamiz. Siz bu misollarni yozishda qiynalmagansiz. Chunki siz ko'paytirish jadvalini juda ham yaxshi yodlab olgansiz. O'ylaymanki, natijalarni ko'rib chiqasiz va menda xatolik yo'q degan javobni berasiz. 5 va 1 ning ko'paytmasi 5. 5 va 2 ning ko'paytmasi 10. 5 va 3 ning ko'paytmasi 15. 5 va 4 ning ko'paytmasi 20. 5 va 5 ning ko'paytmasi 25. 5 va 6 ning ko'paytmasi 30. 5 va 7 ning ko'paytmasi 35. 5 va 8 ning ko'paytmasi 40. 5 va 9 ning ko'paytmasi 45 ga teng. Har bir son 5 daga ortib bormoqda. Tekshirib oldingizmi? Juda yaxshi. Siz agar mutlaqo xato qilmagan bo'lsangiz, men juda ham xursandman. Bolajonlar, ana endi mavzuyimizni boshlasak ham bo'ladi. Teng guruhlarga bo'lish. Diqqat bilan ekranga qarang. Lolaxon hamda Anvar. Ikkala bola xursand. Nimadan xursand? O'yinchoqlarni ko'rib juda ham xursand bo'lishyapti. Yuqorida bir nechta o'yinchoqlar berilgan. Keling, mana shu o'yinchoqlarni biz birgalikda sinab chiqamiz. Qani sanangchi bolajonlar? Sanadingizmi? Juda to'g'ri. 8 ta o'yinchoq berilgan. Mana shu 8 ta o'yinchoqni teng taqsimlaymiz. Diqqat bilan qarang. Rasmlarning birinchisida mashina turibdi. Bu mashinani biz Lolaxonga beramiz. Yana bitta mashina bor ekan. U mashinani Anvarga beramiz. Yumshoq o'yinchoqni bittasini Lolaga. Yumshoq o'yinchoqning yana bittasini Anvarga. Robotni bittasini Lolaga, keyingisini Anvarga beramiz. Yuqorida yana ikkita o'yinchoq qoldi. Bu o'yinchoqlarni ham bittasini Lolaga, bittasini Anvarga beramiz. Bolajonlar, o'yinchoqlarimiz 8 ta edi. Biz nechta guruhga taqsimladik? Juda to'g'ri, 2 ta guruhga taqsimladik. Birinchi guruhdagi o'yinchoqlar Lolaxonga, ikkinchi guruhdagi o'yinchoqlar Anvarga tegdi. Har birida nechtada o'yinchoq bo'ldi? Har birida 4 tada o'yinchoq bo'ldi. 8 ta o'yinchoqni teng taqsimlasak, Lola hamda Anvarda 4 tada o'yinchoq bo'lar ekan. Tushunarli bo'ldimi bolajonlar? Buni biz modelda mana bunday ko'rsatamiz. Modelda ko'rsatganimizda bolajonlar, 8 ta o'yinchoqni biz 4 tasini qizil rangga, ya'ni Lolaxonga berilganini qizil rangga, Anvarga berilganini ko'k rangga bo'yab ko'rsatamiz. Nechta guruh? 2 ta guruh. Har birida nechtadan? Har birida 4 tadan. Teng taqsimlandimi? 4 teng 4 ga deya olamizmi? Yoki Lolaniki o'yinchoqlari ko'pmi? Lolaning o'yinchoqlari ko'p emas. Lolaning o'yinchoqlari ham, Anvarning o'yinchoqlari ham har ikkalasi 4 tadan bo'lgani uchun teng taqsimlandi deya olamiz. Ikkinchi topshiriqqa qaraymiz bolajonlar. 16 ta kitobni 2 tadan ajratsak, nechta sinfga tarqatish mumkin? Model asosida hisoblaymiz. Bolajonlar, mana sonlar nuri berilgan. Pastki qismda 16 ayru 2 deb berilgan. Endi qaraymiz. 16 sonidan 2 sonini ayiramiz. 14. Mana 2 soni ayrildi. Undan keyin yana 2 sonini ayiramiz. 12. 12 sonidan yana 2 sonini ayiramiz. 10. 10 sonidan yana 2 sonini ayiramiz. 8.
8 sonidan 2 sonini ayırsak 6. 6 sonidan yana 2ni ayıramız 4. 4 sonidan 2ni ayıramız 2. 2 sonidan 2ni ayırsak 0. Mana 16 sonidan 2 ni 2 dagi kamayib bormoqda. Oxirida 0 qoldi. Buni biz mana bunday rasmlar orqali tushuntirishimiz ham mumkin bo'ladi. Bolajonlar, sizga yana ham tushunarli bo'lish uchun men kitoblarni rasmini qo'ydim. Bu yerdagi kitoblar sonini sanangchi. Juda to'g'ri, bu yerda 16 ta kitob bor. 16 ta kitobni ikkitadan qilib, alohida qilib sinflarga ajrataman. İkide kitabını ajrattım. Keyingi ikitasını ham ajrataman. Ondan keyin yana ikitasını ajrataman. Va ikide qilib yana ajratib chiqamiz. Bolajonlar, 16 ta kitabını ikide-ikidadan qilib ajratib chiqdik. Nechta sınıf hosil bo'lganini biz endi sanash orqali bilamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Xulosa qilamiz, 16 ta kitobni 2 tadan ajratsak, 8 ta sinfga tarqatish mumkin ekan. Mana biz model asosida hisoblab ko'rsatdik. Tushunarli bo'ldimi bolajonlar? 16 sonini 2 tadan ajratsak, 8 ta sinf bo'lar ekan. Endi 3-chi topshiriqqa qaraymiz. Shirinliklar nechta teng guruhga bo'lingan? Bolajonlar, bu ekranda ko'rsatilgan rasm, ya'ni shirinliklar sizning darsligingizda ham berilgan. Qani, shirinliklarni sanab chiqing. Shirinliklar nechta? To'g'ri, 15 ta. Biz buni teng guruhga bo'lib chiqamiz. Qani, teng guruhga qanday bo'lamiz? Diqqat qiling. Tomosha qilamiz bolajonlar. Biz 3 ta shirinlikni alohida guruhga, keyingi 3 tasini yana alohida guruhga, keyingi 3 tasini yana alohida guruhga va shu tartibda 3 ta 3 tasini alohida qilib ajratib olamiz. 15 ta shirinlikni biz 3 ta 3 tadan qilib ajratdik. Nechta guruh hosil bo'ldi? 1 2 3, 4, 5 ta guruh hosil bo'ldi. Buni misol ko'rinishda mana bunday yozishimiz mumkin. 15 ta shirinlik bor edi. Avval 3 tasini ayirdik. Keyin yana 3 tasini ayirdik. Undan so'ng yana 3 tasini ayirdik. Keyin 3 tani va nihoyat yana 3 tani ayirdik. 15 sonidan necha marotaba ayirdik? 5 marotaba 3 sonini ayirdik. 10 tomondagi shirinliklar qoldimi? Yo'q, qolmadi. U yerda 0 ta shirinlik qoldi. Hammasini biz guruhlarga ajratib, chap tomonda ko'rsatib berdik. Tushunarli bo'ldimi bolajonlar? 15 ta shirinlikni 3 ta 3 tadan qilib ajratsak, 5 ta guruh hosil bo'lar ekan. Xuddi mana shu shirinliklarni endi biz yana ikkinchi ko'rinishda ham ifodalashimiz mumkin. Bu yerda ham bolajonlar, shirinliklar 15 ta. Bundan oldingi rasmda biz har birini alohida-alohida qilib 3 ta 3 ta qilib ajratib olgan edik. Endi biz qatorasiga ajratib chiqamiz. 15 ta shirinlikni avval 5 tasini alohida guruhga, keyingi 5 tasini yana alohida guruhga va oxirgi 5 tasini ham alohida qilib ajratib oldik. 15 ta shirinlikni 5 ta 5 tadan qilib ajratganimizda nechta guruh hosil bo'ldi? 3 ta guruh hosil bo'ldi. Buni mana bunday misol orqali ham tushunib olishimiz mumkin. 15 ta shirinlik bor edi. Siz bilasiz, chap tomonda shirinliklar bor edi. 15 ta shirinlikdan avval 5 tasini ayirib oldik. Undan keyin yana 5 tasini ayirdik. Undan keyin esa yana 5 tasini ayirdik. 3 marotaba 5 ni ayirsak 0 ta shirinlik qoldi. Chap tomonda shirinliklar qolmadi, o'ng tomonga
hammasini alohida-alohida guruhlarga bo'lib 5 tadan qilib 3 ta guruhni hosil qildik. Bolajonlar, guruhlarga bo'lish sizlarga tushunarli bo'lyaptimi? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, davom etamiz. 4-chi topshirig'imiz bor ekan. Stullarni sanaymiz va teng guruhlarga ajratamiz. Bolajonlar, stullarni sanab chiqing. Bu stullar sizni darsligingizda ham berilgan. Darslikdagi stullarni sanab chiqamiz. Sanadingizmi? Nechta stul bor ekan? Juda to'g'ri. Stullar sonini sanab olgan bo'lsangiz, endi biz bu stullarni teng guruhlarga qanday ajratamiz? Diqqat bilan qarang. Chap tomonga bitta stulni ajratdim. O'ng tomonga ham bitta stul. Xuddi shu kabi. Chap tomonga bitta, o'ng tomonga bitta, yana chap tomonga bitta, o'ng tomonga bitta qilib, alohida-alohida qilib ajratib, guruhlarga bo'lib olamiz. Bolajonlar, ko'ryapsizmi? Stullar qanday guruhlarga ajralyapti? Mana teng guruhlarga ajratdik. Nechta guruh hosil bo'ldi? 2 ta guruh hosil bo'ldi. Har bir guruhda nechtadan stul bor? Sanab chiqamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birinchi guruhda 8 ta stul bor ekan. Endi ikkinchi guruhdagi stullarni sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci guruhda ham 8 ta ekan. Biz 16 ta stulni 2 ta guruhga teng taqsimladikmi? Juda to'g'ri. Teng taqsimladik. 16 sonini 2 guruhga taqsimlasak, har bir guruhda 8 tadan stul hosil bo'lganini biz sanash orqali bilib oldik. Bugun bizga berilgan misol va masallarni rasmlar orqali, guruhlash orqali tushunib oldik. Sizga mavzu tushunarli bo'ldimi? Juda yaxshi. Agar sizga mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi mustaqil topshiriqni belgilab oling. 90-betdagi 5-chi masala. Olmalarni sanaymiz va ularni idishlarga teng bo'lib joylashtiramiz. Olmalar nechta guruhga ajratildi? Siz olmalarni mana sanab ko'rasiz. Bu rasm darsligingizda ham berilgan. Nechta idish berilgan? Savat hamda likopcha berilgan. Mana shu savatga hamda likopchaga teng taqsimlashingiz kerak ekan. Tushunarli bo'ldimi bolajonlar? Har ikkalasidagi olmalar soni bir xil bo'lsin. Vazifa agar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men sizlar bilan keyingi darsda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Bolajonlar, berilayotgan topshiriqlarni o'z vaqtida bajaring. Va albatta, ustozingizga tekshirtirish uchun yuborishni unutmang. Sog' omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 2-sinflarda ona tili va o'qish savodxonligi darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan Quvnoq ferma bo'limi yuzasidan berilayotgan mavzularimizni davom ettiramiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, boshladik. Aziz o'quvchilar, rasmlarga diqqat bilan qaraymiz. Unda nimalar tasvirlangan va qayer? Mana shularni diqqat bilan kuzatamiz va mana shu rasm asosida bir qancha savollarga javob beramiz. Siz hozir rasmni diqqat bilan kuzating. Agar yoningizda kitobingiz bo'lsa, uni oching. Yaqinroqdan rasmni diqqat bilan kuzating. Rasmda nimalar tasvirlanganini bilib oldingizmi? Unday bo'lsa, savollarni boshlaymiz. Ketma-ketlikda men bergan savollarga javob berasiz. Birinchi savol. Fermada nimalar tasvirlangan? Demak, biz tasvirda fermani ko'rib turibmiz.
Asosan firmada uy hayvonlari boqiladi. Nafaqat uy hayvonlar, balki u yerda parrandalar ham boqiladi. Demak, biz ko'rib turgan tasvirda uy hayvonlari va parrandalar tasviri ko'rinib turibdi. Demak, aytingchi, firmada nimalar boqilar ekan? Bilib oldingizmi? Ushbu savolga javob berishga ulgurgan bo'lsangiz, endi navbatdagi savolga o'tamiz. İkinci savol. Fermer kim? U nima bilan shug'ullanadi? Men ushbu savolga avvalgi darslarimizda ma'lumot berib o'tgan edim. Yodingizga tushdimi? Unday bo'lsa, hozir yana bir bor ushbu savolga javobni takrorlab olamiz. Demak, fermer bu o'ziga qarashli yerda chorva parranda mahsulotlarini yetishtirish bilan shug'ullanuvchi qishloq xo'jalik korxona egasi ekan. Mana shunday firmalarda uy hayvonlari, parrandalar boqiladi. U esa bir insonga tegishli, ya'ni fermerga. Ushbu fermerning ishi esa mana shunday firmalarda uy hayvonlari, parrandalarni boqib ko'paytiradi va tegishli korxonalarga esa yuborishadi. Bu yerdan esa turli xil mahsulotlar, oziq-ovqatlar tayyorlanadi. Ana endi keyingi savolni ko'ramiz. 3-chi savol. Fermada parranda va hayvonlarni nima uchun boqamiz? Ushbu savolga esa qisqacha ma'lumot berib o'tdim. Ana endi rasm asosida ushbu savolga osongina javob topasiz. Bu haqda biz sizlar bilan 1-chi sinfda ham qisqacha ma'lumotlarga ega bo'lganmiz. Hozir sizni asosiy vazifangiz esa ushbu bilimlarni yodga olish. Demak, biz rasmlardan ko'rib turibmizki, fermalarda boqiladigan, masalan, tovuqdan go'sht, tuxum hamda yumshoqqina yostiq tayyorlash uchun par yostiqlar tayyorlanar ekan. Uning patidan mana shunday yumshoq va momiq par yostiqlar tayyorlanadi. Ana endi nafaqat parranda, balki hayvonlardan ham ajoyib va insonlar uchun kerakli bo'lgan mahsulotlar olinadi. Masalan, biz sigir misolida ko'rib chiqamiz. Sigirdan nimalar olinadi? Birinchi navbatda biz sigirni nima uchun boqamiz? Uning vitaminlarga boy bo'lgan suti uchun va uning go'shti. Uning sutidan esa turli xil mahsulotlar tayyorlanadi. Ayniqsa erta tongdan nonushtada sut mahsulotlaridan iste'mol qilish bu inson organizmi uchun juda ham foydali. Biz biron bir taomni go'shtsiz tasavvur qila olmaymiz. Chunki go'shtda juda ham ko'p kaloriyaga ega bo'lgan vitaminlar bor. Biz kunlik ovqatlanishimizda mana shunday go'sht mahsulotlaridan ham iste'mol qilib turishimiz kerak. Nafaqat uning go'shti va sutidan, balki uning terisidan ham ajoyib mahsulotlar tayyorlanadi. Va 4-chi savol. Ulardan qanday daromad olish mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Fermerlar mana shunday katta-katta fermalarda parranda va hayvonlarni boqib, birinchi navbatda nima qilishadi? O'z daromadini oshiradi, ko'paytiradi. To'g'rimi? U mana shunday daromadlarni nima qilishi mumkin? Siz nima deb o'ylaysiz? Agar sizning mana shunday daromadingiz bo'lsa, nima qilgan bo'lardingiz? Demak, siz o'ylab turing, ungacha esa men yordam beraman. Agar mana shunday firmalardan tashkil qilib, u yerdan biz ko'p daromad orttiradigan bo'lsak, bilamanki, insonlar birinchi navbatda mashina xarid qiladi. To'g'rimi? Va uy hovli qiladi. Yana bundan tashqari turli xil chet davlatlarga sayohatlarga borishadi. Bu ham qo'shimcha daromad tufayli mana shunday insonning o'zi uchun kerakli bo'lgan narsalarni xarid qiladi va mana shunday davlatlarga borib maroqli hordiq chiqarishadi. Orangizda mana shunday narsalarni orzu qilgan o'quvchilar bo'lsa kerak. Demak, siz hozirdanoq o'z oldingizga maqsad qilishingiz kerak. Kelajakda o'zingizning shaxsiy mashinangiz, hovlingiz bo'lishi uchun mana shunday tadbirkorlik bilan shug'ullanish kerak ekan.
ko'p o'qish va ko'p ishlash lozim ekan. Sizning hozirgi davringizda, ayniqsa maktab davrida esa sizning asosiy vazifangiz o'qituvchilar tomonidan berilayotgan bilimlarni vaqtida o'zlashtirib olish va darslarni diqqat bilan kuzatishdan iborat bo'ladi. Mana shundagina siz kelajagingizni qura olasiz. Va 5-chi savolimiz. Siz yashab turgan joyingizda ferma bormi? Unda nimalar boqiladi? Hech e'tibor berganmisiz? Agar siz qishloqqa yaqin joylarda istiqomat qiladigan bo'lsangiz, o'ylaymanki, mana shunday fermalar bo'lsa kerak. Albatta, u yerda uy hayvonlari va parrandalar boqiladi. Buni kuzatgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Mana biz ushbu savollarga javob berish orqali fermada nimalar boqiladi? Mana shunday fermalarni tashkil qilishdan maqsad nima? Bular haqida bilib oldik. Ana endigi vazifamiz esa yozma tarzida bajaramiz. Daftarlaringizni oching va ushbu topshirig'imiz ham aynan mana shu rasm asosida. Diqqat qiling, rasmdagi hayvon va parrandalarning nomini yozing. E'tiborli o'quvchilarimiz esa ushbu rasmda tasvirlangan hayvonlarning nomini biz darsimiz davomida bir necha marotaba aytdik. Ana endi sizning vazifangiz esa ushbu rasmda tasvirlangan parranda va hayvonlarning nomini xatosiz yozish. Agar topshirig'im tushunarli bo'lsa, ushbu topshiriqni mustaqil bajaramiz. Boshladik. Sizning vazifangiz esa faqatgina ushbu rasmda tasvirlangan parranda va hayvonlarning nomini yozishingiz kerak. Yozishga ulgurdingizmi? Unday bo'lsa, siz qay darajada to'g'ri bajardingiz, tekshirib ko'ramiz. Demak, ushbu rasmda qo'y, echki, xo'roz, tovuq hamda jo'jalar tasvirlangan ekan. Siz ham aynan shunday yozdingizmi? Agar xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsangiz, darrov to'g'rilab oling. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz bugun dars davomida o'rganganlarimizni albatta oila davrasida suhbatlashimiz kerak. Buni aslo yodingizdan chiqarmang. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aziz o'quvchilar. Sog'omonmisiz? Sizlarni eng sevimli fanlaringizdan biri 2-chi sinflarda tabiiy fanlar darsi o'quv qurollaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olgan bo'lsangiz, darsimizni birgalikda boshlaymiz. Bolajonlar, bugun sizlar bilan 6-chi bob yuzasidan takrorlash, ya'ni darslikning 62-chi sahifasida berilgan siz bilan o'rgangan 6-chi bob bizning sayyora bobi va uning yakuni o'rganilgan barcha bilimlarni mustahkamlaymiz. Tayyormisiz? Mashq daftaringizni oldingizmi? Unday bo'lsa, bugungi sanani yozing. Sizlar bilan bugun bir-biridan ajoyib, qiziqarli topshiriqlarni birgalikda bajaramiz. Sizlarga birinchi savol. Vulqon otilgan paytda sodir bo'ladigan yer qimirlashlari nima deb ataladi? Bolajonlar, sizlar bilan bu mavzuni o'rgangan edik-ku, juda ham qiziqarli edi bu mavzu. Yana bir marotaba o'qib beraman. Diqqat qiling. Vulqon otilgan paytda sodir bo'ladigan yer qimirlashlari nima deb ataladi? Vulqonni biz yonuvchi ajdarholar deb ham nomlagan edik. Va buning natijasida yuzaga keladigan hodisa yer qimirlashi javoblar shamol, zilzila, lava, portlash variantlari berilgan. Bu javoblardan qay birini to'g'ri deb o'ylaysiz? Javobni topdingizmi? Barakalla, men ham javobini topdim. Keling, endi to'g'ri javobni aniqlab olsak. Siz bu javobni barakalla, zilzila dedingiz-a? Ha, to'g'ri. Vulqon otilgan paytda yer qimillashi, ya'ni zilzilalar yuzaga keladi. Javoblaringiz to'g'ri ekanligiga ishonaman. Ana endi 2-savol. Diqqat qiling bolajonlar. 2-savol.
tekisliklarda yer yuzasi holatining o'zgarishiga ta'sir ko'rsatuvchi omillarni ayting. Qaytaraman. Tekisliklarda yer yuzasi holatining o'zgarishiga ta'sir ko'rsatuvchi omillarni ayting. Bolajonlar, sizlar bilan yer yuzi turli xil ekanligini, baland past tekisliklardan iborat ekanligini bilamiz. Bu baland pastliklar, qiyaliklar nimalar orqali yuz beradi? Keling, bu bilimlarni bir yodingizga solingchi. Bizga quyidagi rasmlar berilibdi. Qanday rasmlar deysizmi? Yomg'ir, shamol va yana nima? Ha, vulqon otilishi va suv. Qani bir o'ylab ko'ring, yerning, ya'ni tekis holatidan boshqa holatga o'tishiga bu siz rasmda ko'rib turganlarning qaysi biri sababchi bo'lar ekan? O'yladingiz? Javoblaringizni ham eshitdim. Keling, endi tekshirib ko'ramiz. Ha, yerning holatiga vulqon otilishi va uning natijasida yuzaga keladigan zilzilalar, yer qimillashi ta'sir o'tkazar ekan. Sizda ham shu javob bormidi? Barakalla. Navbatdagi topshiriqni bajarish uchun tayyormisiz? Boshladik. Navbatdagi savolga diqqatingizni qarating. Zilzila paytida bino ichida qilish mumkin bo'lmagan harakatlarga ikkita misol keltiring. Qaytaraman. Zilzila paytida bino ichida qilish mumkin bo'lmagan harakatlarga ikkita misol ayting. Qani bir o'ylab ko'ringchi. Qanday misollarni keltirish mumkin? Biz sizlar bilan zilzila sodir bo'layotgan vaqtda ba'zi bir harakatlarni bajarish taqiqlangani haqida qoidalarni o'rgangan edik. Qani bu qoidalarni bir yodingizga olingchi. Qanday qoidalar edi bu? Shulardan ikkitasini misol sifatida ayting. O'yladingiz? Fikrlaringizni eshitdim. Barakalla. Ha, siz zilzila bo'layotgan vaqtda shovqin suron solmaslik, vahimaga tushmaslikni aytayapsiz. Menda ham shunday siz kabi tengdoshlaringizni javoblar bor. Siz aytgan javoblarda shu holatlar, shu javoblar bormi? Birinchisi, derazadan sakrashga urinmaslik. Ikkinchisi esa xona ichida gugurt, sham yoqish, olovdan foydalanish mumkin emasligi. Mana sizlar bilan zilzila vaqtida qanday harakatlarni taqiqlanishini yana bir bor yodimizga oldik. Ana endi navbatdagi topshiriq. Diqqat qiling bolajonlar. Bu qanday topshiriq ekan? Topshiriq rasm asosida berilgan. Yer yuzidagi eng katta suv havzasini aniqlang va nomini ayting topshirig'i. Qani rasmlarni diqqat bilan kuzatingchi va o'rganilgan bilimlarni yodingizga soling. Eng katta suv havzasi. Biz bir qator suv havzalarining nomlari, ularning bir-biridan farqi haqida bilimlarga egamiz. Lekin eng katta suv havzasi bu globuslar yordamida ham ko'rsatilgan edi. Mavzular yodingizga tushdimi? Ha, topdingiz bu. Keling, endi solishtirib ko'raylik. Birinchi rasmda berilgan okean edi. Eng katta suv havzasi okean. Dengiz esa okeanning bir qismi hisoblanadi. Mana sizlar bilan 4-chi topshirig'ini ham bajarib oldik. Navbatdagi topshiriqqa diqqat qiling. 5-chi topshiriq. Insonlar bunyod etgan sun'iy daryo qanday nomlanadi? Qaytaraman. Insonlar bunyod etgan sun'iy daryo qanday nomlanadi? Sizga bir qator javoblar berilgan. A. Ko'l, B. Suv ombori, C. Kanal, D. Dengiz. Qani, yuqorida berilgan topshiriqning javobi qaysi biri deb o'ylaysiz? Ya'ni sun'iy daryo. Sizlar bilan tabiatdan vujudga kelgan suv havzalari va insonlar tomonidan bunyod etilgan suv havzalarining nomlari, ularning bir-biridan farqi va shu kabi bilimlarni o'rgangan edik.
yodingizga tushdimi? Mashq daftaringizga to'g'ri deb o'ylagan javobingizni harfini belgilay oldingizmi? Keling, unday bo'lsa, tekshirib ko'ramiz. Bu S javob, ya'ni kanal edi. Insonlar bunyod etgan sun'iy daryo kanal edi, bolajonlar. Mana siz bilan 5-chi topshirig'ini ham bajarib oldik. Navbatdagi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Bu qanday topshiriq? 6-chi topshiriq rasmli topshiriq. Tasvirlangan suv havzasi nomini toping va undan qanday maqsadlarda foydalanish mumkinligi haqida fikr yuriting. Diqqat qiling rasmlarga. Rasmlar raqamlangan. Bu qanday suv havzalari edi? Nomlari, bilimlaringiz yodingizga tushdimi? Keling, unday bo'lsa, birgalikda nomlarni aytamiz. Demak, biz birinchi rasmda ko'rib turgan suv havzasi bu okean edi, bolajonlar. Keyingisi esa dengiz. Dengiz tubida suv o'tlari, turli tuman hayvonot dunyosi bor. Va siz uchinchi rasmda ko'rib turgan, ha, barakalla, ko'l edi. 4-chi rasmda siz daryoni ko'rib turibsiz. Mana suv havzalarining nomlari, ularning bir-biridan farqini bilib oldik. Bolajonlar, bugun sizlar bilan 6-chi bob yuzasidan topshiriqlarni bajardik. Ya'ni 6-chi bobda bizning sayyora va bu bobda bir qator turli mavzularni o'rgandik. Mana hozir esa ushbu mavzularni topshiriqlar orqali mustahkamlab oldik. Darsimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishguncha sog'-omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Bonjour, chers élèves. Aujourd'hui, nous commençons le cours de français pour la deuxième classe. Assalamu alaykum aziz o'quvchilar. Bugün sizler bilan 2-chi sinflar uchun fransuz til darsini boshlaymiz. Notre thème pour aujourd'hui, unité 4, leçon 4, thème je fais du tennis. Page 54-55. Avant de commencer notre leçon, nous vérifions votre devoir à la maison. Et maintenant, vérification du devoir. Mettez le verbe jouer. Je joue du piano. Min pianina chalyapman. Lola joue de la guitare. Lola guitare chalyapti. Akbar joue de la flûte. Akbar nay chalyapti. Il joue du violon. U skripka chalyapti. Tu joues du doira. Sen doira chalyapsan. Elle joue du rubab. U doira chalyapti. Agar sizlar ham berilgan uyga vazifamizni xuddi shunday tartibda qilgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi. Siz a'lo darajada bajaribsiz. Apprenons les mots. Bugun sizlar bilan yangi so'zlar ustida ishlaymiz. Le tennis de table. Stol tennisi. La gymnastique. Gymnastika. Le badminton. Badminton. Le courage. Courage. La boxe. Boxe. Le foot, futbol. Keltirilgan so'zlarimiz sportning turlari hisoblanib, quyida keltirgan so'zlarimizni uyda yod olamiz. Qu'est-ce que c'est? C'est le tennis de table. Xuddi shunday tartibda uyda berilgan yangi so'zlarimizdan gap tuzamiz. Et maintenant, un peu de grammaire. Je fais, il fait, elle fait. Faire. Fransuz tilida faire fe'li bajarmoq, qilmoq ma'nosini beradi. Biz bugun sizlar bilan bajarmoq, qilmoq fe'lining hozirgi zamonda tuslanishini va gaplarda ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Je fais. Men bajaryapman. Tu fais. Sen bajaryapsan. Il fait. U bajaryapti. Elle fait. U bajaryapti. Yuqoridagi darslarimizda aytib o'tgandik, il rus tilida kabi il bu o'g'il bolalarga nisbatan ishlatiladi. El qiz bolalarga nisbatan ishlatiladi. Endi shu fe'limiz yordamida so'zlar tuzishga harakat qilib ko'ramiz. Nous lisons. Répétez après moi. Je fais du sport. Men sport bilan shug'ullanaman.
elle fait de la gymnastique. Ou gymnastika bilan shug'ullanadi. Akbar fait du tennis. Akbar tennis bilan shug'ullanadi. Lisez les phrases et complétez les phrases. C'est Aziza. Elle fait de la gymnastique. Hurmatli o'quvchilarimiz, biz bu yerda gapimizni o'qiymiz va gaplarimizga mos keladigan sport turlarini qo'yamiz. Biz bu yerda sport turlarini qanday qilib qo'ya olamiz? Ularning rodiga qarab va mana bu yerdagi tutash artiklimizning qaysi rodda kelganiga qarab sport turlarini qo'yib chiqamiz. C'est Aziza, elle fait de la gymnastique. Gymnastika sözü rus tilidagi kabi jinsi rodda bo'lganligi uchun biz bu yerda de la dan keyin gymnastika sözünü qo'lladik. C'est Kamol, elle fait du badminton. Bu Kamol u badminton bilan shug'ullanadi. C'est Léa. Léa, elle joue au tennis de table. Bu Léa, u stol tennisini o'ynayapti. C'est Kamol, elle fait du courage. Bu Kamol, u kurash bilan shug'ullanyapti. C'est Léa, elle joue au tennis de table. Bu Léa, u stol tennisini o'ynayapti. C'est Théo, il joue au badminton. Bu Théo, u badminton o'ynayapti. E'tibor qiling aziz o'quvchilar. Biz bu yerda elle fait va elle joue fe'llarini qo'lladik. Sport turi bilan shug'ullanmoq bor va qaysidir sport turini o'ynash bor. Shuning uchun agar sport turi bilan o'ynamoq fe'lini ishlatsak, biz elle joue ni ishlatamiz. Ya'ni elle joue au tennis de table. U stol tennisini o'ynayapti. Lekin shug'ullanish bo'lsa, il fait du courage. U kurash bilan shug'ullanyapti deb gaplarimizni ifodalaymiz. Et toi, je joue, senchi? Je joue au badminton. Men badminton o'ynayman. Xuddi shunday nuqtalar o'rniga siz qanday sport turini o'ynashingizni uyda yozib chiqasiz. Exercice 3, à la page 54, faites des phrases. Kitobimizning 54-chi sahifasidagi 3-chi mashqimizni ko'rib chiqamiz. Bu yerda biz berilgan so'zlar yordamida gap tuzishimiz kerak. Je fais de la boxe. Men boks bilan shug'ullanaman. Quyidagi berilgan so'zlarimizda biz ekranimizning chap tomonida gaplar tuzib chiqamiz. Kelinglar birgalikda ularni o'qib tarjima qilamiz. Nous lisons. Je fais de la boxe. Men boks bilan shug'ullanaman. Tu fais de la natation. Sen suzish bilan shug'ullanasan. Il fait de la gymnastique. U gimnastika bilan shug'ullanadi. Je fais du courage. Men kurash bilan shug'ullanaman. Tu fais du foot. U futbol bilan shug'ullanadi. Xuddi shunday tartibda sizlar ham uyda gaplar tuzishga harakat qilib ko'rasiz. Et maintenant, regardez et dites dans quel cas se trouve chaque dessin. On va nommer les choses dans les cases. Quyidagi jadvalimizga e'tibor qilamiz va berilgan rasmimiz jadvalimizning nechinchi katakchasida va qaysi harfida joylashganini fransuz tilida ifodalashga harakat qilamiz. La boxe est dans la case E4. Mana rasmini topib oldik. U E katakchamizning 4-chi ustunida turibdi. Xuddi shuni biz fransuz tilida ifodalaymiz. La boxe est dans la case E4. La guitare est dans la case D1. Le doira est dans la case D5. La boxe est dans la case B1. Le piano est dans la case A2. Le tennis de la table est
dans la caisse à 4. Xuddi shunday tartibda sizlar yana bir bora uyda gap tuzishga harakat qilib ko'ringlar. Et maintenant, nous écoutons. Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons parler des sports. Est-ce que vous êtes prêts? Alors c'est parti, on y va. En général, pour parler des sports, on utilise le verbe faire suivi de la préposition de et l'article défini. Pour le masculin, nous allons utiliser du. Par exemple, je fais du football. Pour le féminin, nous allons utiliser de la. Par exemple, je fais de la boxe. Et enfin, quand un sport commence par une voyelle A-E-I-O-U ou un H muet, nous allons utiliser de et l'apostrophe. Par exemple, je fais de l'escrime. Je fais de l'athlétisme. Je fais de la boxe. Je fais de l'équitation. Je fais du judo. Je fais de l'escrime. Je fais de la natation. Je fais de la voile. Je fais du cyclisme. Je fais du ski. Je fais du patinage artistique. Pour les sports collectifs qui utilisent un ballon, une balle, etc., on peut utiliser le verbe faire suivi de la préposition de et de l'article défini, mais on peut aussi utiliser le verbe jouer suivi de la préposition à et de l'article défini. Par exemple, au masculin, je joue au football. Pour le féminin, je joue à la pétanque. Et pour un sport qui commencerait par une voyelle A-E-I-O-U ou un H muet, je joue à l'ultimate. Je fais du golf, je joue au golf. Je fais du basket, je joue au basket. Je fais du football, je joue au football. Je fais du handball, je joue au handball. Je fais du hockey sur glace, je joue au hockey sur glace. Je fais du rugby, je joue au rugby. Je fais du volleyball, je joue au volleyball. Je fais du tennis, je joue au tennis. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que tu auras compris comment parler des sports en français avec les verbes jouer et faire. Et toi, tu fais quel sport? À bientôt! Exercice 5. Lire et apprendre la poésie. Quyida keltirilgan qo'shiqni o'qing va uyda yodoling. Je joue du piano. Théo joue au domino. Kamol joue à la balle. Léa joue dans la salle. Nous lisons encore une fois, répétez après moi. Je joue du piano, Théo joue au domino, Kamol joue à la balle, Léa joue dans la salle. Qui récite la poésie? Şiirini kim okudu? Quyidagi berilgan şiirimizdan. Qani topib olamiz aziz o'quvchilar? Je joue du piano. Bu Aziza'nın gapi edi. C'est Aziza qui récite la poésie. Şiirimiz sizga yoqdimi? Unda uyda yod olamiz. C'est Aziza. Lis la devinite et choisis la bonne réponse. Topishmoqni o'qing va to'g'ri javobni toping. Hozir sizlar bilan aziz o'quvchilar, fransuz tili topishmoqni o'qiymiz va javobni topishga harakat qilib ko'ramiz. Javobi quyida keltirilgan 3ta rasmimizdan bittasida yashiringan. Qui peut sauter sans jambes, sans pieds? Nous lisons encore une fois. Qui peut sauter sans jambes, sans
pied, réfléchir. Öyle görün yazık uçlar. Kim oyuqlarsız, qo'llarsız sakray oladı? Quyidagi rasmlardan qaysi biri oyuqlarsız, qo'llarsız sakray oladı? Qanaz bo'lajonlar? Juda ham to'g'ri. C'est la balle. Juda ham to'g'ri. Bu koptok. Chunki koptomimizning oyoqlari ham, qo'llari ham yo'q. Lekin u sakray oladi. Et maintenant, le devoir à la maison. Mettez le verbe faire. Endi esa bugungi vazifamiz ko'rib chiqamiz. Nuqtalar o'rniga faire, ya'ni bajarmoq fe'lini qo'yib chiqasizlar. Je de la boxe. Bu yerda shaxslarga qarab bugun o'rgangan faire fe'limizning shaxslarga moslab nuqtalar o'rniga qo'yib chiqamiz. Uyga vazifamiz tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Juda ham yaxshi. Merci pour votre attention. Notre leçon est finie. Au revoir. Bonne chance.